Bunaqasi bo'lmagan, ishoninglar. Voy, dahshat bo'ldi. Er xotin uy ag'darib tashladik. Bitta mashinamni kalitini qidirib asabiylashdilar. Man eslolmayman, mashitda turuvdi, mashitda turuvdi deymanda. Hamma yoqni titib tashladim. Bo'lishi mumkin emas deyman, mashitda turuvdi. Voy, kosmetikalarim qolmadi, ro'mollarimni hammasini ag'dardim. Taxlaganimda ichida kirib ketib qolibdimi deb. Kiyimlar, hech nima qolmadi. Уже bo'ldi, yur, o'zim olib borib kelaman dedilar. Man ishim anta yonyapti, borishim kerak deb yotibman deb. Bo'pti dedilar, o'zlarini ishlari qolib manikini bo'pti, olib borib kelaman deb endi o'sha chiquvdigan, man chiqib ketayotgan joyimda shundoq esladimda. Adidas двойка da edim deyotgandim. Adidas двойка ni ustidan кожа kiyganim esimga tushib qoldi. Bitta kirib кожа ni cho'nchagini qarasam, o'sha yerda ekan.